Rizanova 10 yoshda. Shu munosabat bilan bizning ilovalarimizdan bepul foydalaning. Buning uchun ilovamizga o'z akkauntingiz bilan kiring yoki ro'yxatdan o'ting va bepul obunani qo'lga kiriting. Ilovamizda siz yoqtirgan o'zbek xonandalaringiz musiqalari, kliplari va konsertlarini tinglashingiz, o'zbek kinolari va seriallarini tomosha qilishingiz, hajviy videolar va konsertlardan zavqlanishingiz mumkin. Ilova Android, iOS, Web, Android TV va Apple TV'da mavjud. Shoshiling. Aksiya 2023 yilning 30 iyuniga qadar davom etadi. Obunasi bor foydalanuvchilarimizning obuna muddati esa uzaytirib beriladi. Bizni tanlaganingiz uchun rahmat.